بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم بو موضوع شنو موضوع لكن خازن أنا أتشركي بالاختيار chunki fazakkir fa inna zikro tafaul mo'minin deydi alloh taolo eslatma bering zero eslatma berish mo'minlarga asqotadi mo'minlarga foyda qiladi mo'minlarga foyda qiladi va bu mavzuni tanlashimiz yana bitta sababi masjidga kelmaydigan aka ukalarimiz hatto juma namoziga kelmaydigan aka ukalarimiz mana shu kuni masjidga albatta keladi mana طول هاكذا اسراف لهاكذا بيوسخ بات خلامس اسراف منها بيوسخ بات مزمع اسراف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين chap tomon egalari chap tomon egalari bo'lmoq ne baxtsizlikdir ular do'zaxdan tinimsiz esib turadigan badanlarni ilma teshik qilib yuboruvchi samum shamoli va qaynoq suv ichida va na salqin na foydali bo'lmagan qora tutundan iborat soya ostidadirlar darvoqe ular bundan ilgari isrofgar boyonlar edilar mana ashabu shimal chop tomon egalari alloh Allah. taolo ularni holidan xabar berib aytadi ular, -ber ular badanlarini ilma tishi qiladigan samun shamolida qaynoq suv ichida tutundan bo'lgan qora tutundan bo'lgan soya ostida nima uchun ular mana shu joyga tushdi chunki ular hayotda isrofgar bo'lgan edi isrof nima isrof keragidan ortiq mol sarf qilishlik dars avvida aytib qo'y, hozirgi bo'layotgan to'ylardagi ayrim ishlarda isrof degani ham tilimg bormaydi ibn kasir rahimahulloh mana shu oyatning tafsirida aytadi ana shu chop tomon egalari islofgarlar kim edi ular dunyo hayotida xoy hay, havasga berilgan nafslarning xoshiga xohishiga itoat qilgan odamlar edi nimani xohlasa olgan edi ko'ngli nimani istagan bo'lsa shu narsani amalga oshira olgan edi shariat bilan hisob kitob qilishmagan edi isrofgarlik bu shunday bir dard shunday bir musibatki butun butun ummatlarni xalqlarni vayron qilgan yer yuzidan yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lgan bir dard payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar va va min <laughs> yenglar ichinglar sadaqa qilinglar ammo isrof qilmanglar bir kishini isrofgarligi uni mutakabbir ekanligiga dalil kibrli ekanligiga dalil kibr esa kimga xos kibr faqat allohga xos olloh bir bandaga ozgina molu davlat berib qo'ysa kibrga ketib qoladi ya'ni ollohga bir yoqqan joyim borki boy qildi senlardan meni bir oshiq joyim borki senlardan ko'ra meni pulim ko'p deydi esimizdan chiqmasin birodarlar bir odamni pulini ko'p bo'laganligi uni albatta ollohga mahbub degani emas o'lchovlarni to'lab olaylik puli ko'p bo'lsalar albatta aqlli degani emas puli ko'p bo'lsanglar albatta bilimdon degani emas rizq degan narsani alloh taolo shunday sochib qo'ygan kimga qancha tekan o'zi biladi agar iymoniga taqvosiga qarab odamlarga davlat berilganida ayrim odamlar inna ila o'tirishi kerak Kim dunyosi bilan kibrga ketadi kim isrofgarlikka kirib ketadi ollohni unutib qo'ygan odam ollohni unutib qo'ygan odam haqiqat, inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta to'g'ri yo'nga tushar haddidan oshar oyatni qarang ollohni tanimagan ollohni esdan chiqarilib qo'ygan odam ozgina puli ko'payib ketsa kibrga ketadi o'zini tutolmay qoladi ana shu o'zini tuta olmayotganligi Allohni esdan chiqarib qo'yganligi ana shu o'zini tutolmay qo'lganligi ollohni unga bergan jazosi o'zini esdan chiqarib qo'ydimi ollohni unutdimi kibrga ketdimi mana shu o'zi uchun balo undan xafa kerak. Inna ila robbika bo'lmaslik kerakey inson albatta yolg'iz parvardigoringga qaytishing bor har qancha kibr qilma har qancha kekkayma ollohni oldiga borasan haddan oshib ketishlik isrof har qancha katta bo'lmasin mablag'ni albatta bir kun yo'q qiladi har qancha davlatmat bo'lsin isrofga ketgan odamning oqibati nima bo'lishini hayot o'zi ko'rsatib turibdi biz hali mol dunyoni emas hattoki tahorat qilayotganimizda suvni ham isrof qilmaslikka buyurilganmiz suvni roslo aytadilar roziyallohu anhudan Alloh sizlarga 3 ta narsani karih ko'rdi deydi 3 ta narsani yomon ko'rdi biz uchun Alloh. va va mal olloh qiyla vaqol biz uchun yomon ko'rilgan narsa nima dedi dedi deyish palonchi uday dedieb mishmish. gap ko'tarib yurishlik mana shu narsani Alloh yomon ko'rdi biz uchun molni zoyi qilishni yomon ko'rdi hamda ko'p savol berishni yomon ko'rdi qarang uchovi ham bordi, odamna hayotiga qarasin. dedi dedi shu g'iybat shikoyat qayerga o'tirsan shu bir birini gapini tashib yurgan qayerga qarasang isrofgarchilik, qayerga qarasang kerak savollar isrof nima isrof molni zoya qilish molni nohaq o'rniga sarf qilishlik payg'ambarimiz aytadilar "Inna rijalan fi haqqin falahum yawmal qiyamah." albatta shunday kishilar borki nohaq joyga Allohning molini sarf qiladilar ular uchun qiyomat kunida alanga azobi bordir ko'ring aroq ichma degan Alloh. ichmayapmiz alhamdulillah zino qilma dedi bu harom ekan deb tiyilyapmiz sutxo'rlikka qo'l urma oxiri voy bo'ladi ollohni huzurida bu katta gunoh desa ho'p deb qilmayapmiz endi isrof qilma desa xuddi bu isrofgarlik narigi gunohlarda emasu undan ko'ra yengilga o'xshayaptida şey odamlari isrofga berilib ketayotganini ko'ryapmiz beli og'rimaganni bel beli og'rimaganni non yeyishini ko'r tushunarlimi beli og'rimaganni non yeyishini ko'r iylanib pul topgan odam o'ylanib sarflaydi yengil pul topgan yengil sarflaydi hamma ham yengil pul degan keladi keladichi 2 yil 3 yil to'plab kelganni 2 kunda sarf qiladi yana ketdi ey birodar o'zizga rahmingiz kelsin bu uydagi ayollarni hamma aytgan narsasini qilib berorsaiz umriniz o'sha o'tib ketadi safarda bola chaqa betarbiya qolib ketyapti maqsad pul topish yo'q qoladi chunki orzu havas. bizni xalqni urf odatga sarflaydigan puli ko'proq qismi isrof sunnat to'y bo'lardi ot yetalab kelardi nima bu aytinglarchi kibr bo'lmasdan riyo bo'lmasdan nima bu ah, ah, tog'asi ot yetaklatib ketdi uni amakisi toy yasatib ketdi savol minadimi oshu toyni keyin u otxonasi ham yo'qu toy olgan odamni nima u aytinglarchi isrofmi faxrmi endi hozirgi kunda xafa bo'lmanglar aqiqa qilayotganlar o'sha avvalgi sunnat to'yda aqiqa deb turiblar yana bobboygina isrobgarchlik ketyapti shariatda taklifoti nihyatda oz ozgina narsa bilan amallar bo'ladi aqiqa nima edi o'sha jonni so'yib go'shtini tarqatib qo'yish shu aqiqa ha, to'rtta qarindoshimni chaqirsin to'rtta ulpatimni chaqirsa men o'g'il ko'rdim qiz ko'rdim ma'qul aqiqa deb qo'ysin bo'ladiy uni hammasi butun mahallaga yoyib e, sutxo'rlik bilan shug'ullangan odamni oqibati nima bo'lishi aniq olloh harom qilgan ishlar bilan shug'ullangan odamni dunyoda ham jazosini olishigi aniq endi to'ylardagi isrof bilan to'ylarni isrof bilan o'tkazayotgan odam shu qilgan isrofingiz uchun ertaga turmushi buzilib ketsa bolangizni ehtimol shu sababdir ehtimol qilgan isrofingizning mukofotidir qaranglarda borib turib mana bu nikohni o'tkazadigan tashkilotga murojaat qilsangiz nimadan registratsiyadan o'tgan nikohdan nechtasi buzilib ketayotganligini aytadi qo'rqib ketadi mana biz imommiz bizga kelishadi savollar bilan ikki oylik ajrashib ketibdi uch oyda talaq deb qo'yibdi bir yil bo'lmasa manaqa debdi nimaga shu narsalar o'sha qilayotgan isroflarimiz mukofot bo'lib qolmayaptimikan bekorga aytmadim bu именно mana shu kunda aytyapman bu ma'ruzani masjidga umuman kelmaydigan odamlar ham keladi bu kunda eshitib qo'yinglar isrof bu yana qaytar aytaman agar erkak kishi rahbar bo'lsa u erkak kishini insofga chaqirsa xo'p deydi tta oqsoqol yig'ilib turib e bu bunaqa narsani qilma unday qilsang kirmaymiz nonushtaga deb turib aytsa hali oqsoqol erkak xo'p deydi uyiga borganda aynib qoladi fikr. Innal musrifina hum fikridarhaqiqat isrofgarlar haddidan oshuvsch kimsalar dozoq egalaridir eshityapsiz isrofni dozoqqa olib borishligini yana qilaverasizmi la yahdi man huwa musrifun albatta Alloh haddan oshuvchi yolg'onchi kimsalarni hidoyat qilmas isrofgar odamni alloh taolo hidoyat qilmayman deb aytayapti. tushundingizmi isrofgar odamni Alloh hidoyat qilmayman deb aytyapti keyingi oyatga ya'malun. Mana oyatni qarang haddan oshuvchi kimsalarga o'z qilmishlari mana shunday chiroyli qilib qo'yildi e bu isrob desa nimasi isrof deydi e mumkinemas desa nimasi yomon buni deydi bu chatoqmi qilayotgan ishing desa nima deydi qarang sizni ko'zizga yomon bo'lib ko'rinayotgan narsa uni ko'ziga nimaga chiroyli bo'lib ko'rinarkan or nomus avrat g'urur sharaf dayuslik degan tushunchalar sizda borligi uchun sizga xunuk ko'rinyapdi bu yarim oi ochib chiqib ketishligi qizini endi boyagi isrofgar odamga bu orzu havas deyapti bu nimaga u uchun chiroyli bu gunoh bilasizmi Alloh aytayapti. isrofgarlarni qilayotgan ishlari o'zlariga shunday chiroyli qilib ko'rsatib qo'yilgan sizga qora bo'lib ko'ringan narsa unga oq bo'lib ko'rinadi Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu va kana shaytonu isrofgarchilikka yo'l qo'ymang chunki isrof qiluvchilar shaytonlarning do'stlari bo'lgan kimsalardir shayton esa parvardigoriga butunlay kofir bo'lgan bu isrofgarni oshnasi kim ekan endi isrofgarni ko'ziga nima chiroyli ko'rinadi oshnasi nimani chiroyli desa shu narsa chiroyli ko'rinadi aytqorkalar jinlardan bo'lgan shaytonni haydashni yo'li bor auzu billahi mina shaytoni roim desangiz vasvasa qilayotgan shayton ketadi endi odamdan bo'lgan shaytonga auzu basmalani aytsangiz ta'sir qilib turaveradi bahriy isrofgarni do'sti shayton bo'ladi boshqacha qilib aytsak sizni isrof qilishga chaqirayotgan odam demak odamlardan bo'lgan shayton bu isrofgar bo'lishlik kishini Alloh man qilgan hamma gunohlarni qilishlikka yo'l ochib beradi isrofgar odam gunohlarni hammasini qilishlikka oldida yo'l ochiladi isrofgar odam ikkita savolga javobni tayyorlab qo'ysin undan so'raladigan savolni birinchisi qiyomat kunida pulni qayerdan olding bir ikkinchisi qayerga sarflading qarang haloldan topishlikka haloldan topishlikka intilyapmizmi birodarlar a harom aralashib qolmasin yolg'on gapirmay riboga pul olmay ha? halol topishiga qanday xaris bo'lsangiz birodar endi bu halol topilgan pulnichi halol joyga sarflash ham kerak mana shunga ham javob beramiz bu meni pulim xolaga nima qilaman yo'q Alloh o'zini solih bandalarini qur'onda shunday sifatlaydi Vallazina idza anfaqu lam lam yusrifu va yaqturu ular infoq ehson qilgan vaqtlarida isrof ham hasislik ham qilmaslar balki ehsonlari ana o'sha hasislik bilan isrofning o'rtasida mo'tadil bo'lib ollohni yaxshi ko'rgan bandasi bir yo'la hasis munsiga ham bo'lmaydi bir yo'la isrofgar ham bo'lmaydi ehson qilsa ham o'rtacha qiladi ehson qilsa ham o'rtacha qiladi musulmon odam yelkasida vojib bo'lgan nafaqa bor oilasiga buni insof bilan sarflashlik kerak qismaslik kerak oshisha ham bo'lib ketmasligi kerak nafl bo'lgan nafaqalar bor nafl bo'lgan sadaqalar bor mana shu narsani ham o'rtacha qilishlik kerak chunki bizni dinimiz vasatiya dini har bitta ishda işte, bizni shariatimiz o'rtachalikni ushlaydi bugungi kunda odamlarni qilayotgan ishlariga qarasangiz ayrim odamlarni qilayotgan ishiga şey qarasangiz u ishlarini boyagi aytotganimdek isrof deganga ham tiling bormaydi isrof nima edi isrof kerakli narsaga keragidan ortiqcha pul sarflash edi tushunarlimi kerakli narsaga keragidan oshiqcha pul sarflashlik nima edi isrof edi kerakmi Bizning to'ylarimizda bo'layotgan ishlarga pul sarflanyapti kerakmi shu narsalar kerak emas yana qadr aytaman isrof inson o'ziga kerakli narsaga orhiqcha pul sarflashi masalan ellik so'm bilan qoni to'yadigan bo'lsa besh yuz so'm sarflashdi o'sha 500 yuz so'mlik narsani yeydi qoniga besh yuz so'mlik kiyim kiyishni 5000 besh ming so'mlik kiyadi lekin besh minglikni kiyadi o'ziga kerak faqat ko'p pul sarflab yubordi jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis yaqul rasululloh sallallohu alayhi vassallam imom muslim rivoyati ekan kishi nimani ustida vafot topsa qiyomatda shu narsaning ustida tiriladi kishi nimani ustida vafot topsa qiyomatda shu narsani ustida tiriladi isrobni ustida yashab o'lgan bo'lsangiz isrofni ustida tirilasiz ulamolar aytadi kishi nimani ustida tug'ilsa shuni ustida yashaydi oilada ibodatda ilmda taqvoda allohga qulchilikda o'ziga bir ushagan vojib bo'lgan oilada tug'ilsa farzand shuni ustida yashaydi agar ozi havas dunyo g'arbga taqlid qilish g'ayri dinlarga taqlid qiladigan oilada tug'ilsa shuni ustida yashaydi nimani ustida yashagan bo'lsa shuni ustida o'ladi nimani ustida o'lgan bo'lsa shuni ustida qiyomatda tiriladi yana i qaytarib beraymi nimani ustida tug'ilgan bo'lsa odam shuni ustida yashaydi nimani ustida yashagan bo'lsa shuni ustida o'ladi endi nimani ustida o'lgan bo'lsa qiyomatda shu narsani ustida tiriladi yoshlar nimani havas qilyapsizlar qalbinglarda nima bor kimlarga taqlid qilyapsizlar kimlarga o'xshamoqchisizlar shu narsani ustida o'lasizlar ulamolar aytishadi bir odamni bir odamni shakli va hayotda qilayotgan ishlari g'ayri dinlarga o'xshayotgan bo'lsa bu odamning qalbi ham g'ayri g'ayridinlarnikiligiga dalolat bu qaytaramiz bir kishi shakli yurish turishi hayotda qilayotgan ko'rinib turgan ishlari g'ayri dinlarga o'xshayotganligi uning qalbi ham g'ayri dinlarnikidek bo'lib qolganliga dalil deydi bizni urf odatlarimizga De, kalbi, g'ayri dinlarning odatlarini kirib kelayotganligi va mana shu narsani yaxshi ko'rayotganligi ayrim odamlarda shu odamlarni qalbi g'ayri dinlarning qalbiday bo'lib qolyapti degani xushyor bo'laylik biz kimni yaxshi ko'ryapmiz juda ko'p oyatlarda alloh taolo isrofdan siz bizni qaytargan tusrifu innahu la yuhibbul musrifin turiisrof qilmanglar chunki alloh isrofgarlarni yaxshi ko'rmaydi alloh azza vajalla ana shu infoq ehson qilishlikda siz bilan bizga qaysi yo'l to'g'ri ekanligini ta'lim beradibaxillik bilan qo'lingizni bo'yningizga bog'lab ham olmang isrofgarchilik qilish bilan butunlay yozib ham yubormang aks holda malomat va nadomatga qolasiz bir yo'li bo'yningga qo'lingni yopishtirib baxil bo'lib olma malomat qiladi odamlar malomatda qolasan bir yo'li ochib sochiqni ham tashlama nadomatda qolasan demak mana shu ikkalasini o'rtasini tutishlik kerak bo'ladi imom nasoiy va ibn moji keltirgan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorat oldilar va har bitta amalni uch martadan takrorladi tahoratda uch martadan takrorladi so'ng aytdilar haa tahorat shunday bo'ladidei kim shundan oshirib yuborsa yomon ish qilibdi haddidan oshibdi zulm qilibdi nimada oshirib yuborsa tahoratdagi suvni isrof qilmaslikka buyuryapti payg'ambarimiz uch martadan har bitta a'zoni yuvib turib tahorat shunaqa bo'ladi kim shundan oshirsa yomon qilibdi haddidan oshibdi zulm <laughs> kalla innal la qilibdidarhaqiqat inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta tug'yonga tushar haddidan oshar boyagi aytaotganimizdek bir inson bo'ladi hayotda ham ko'rasizlar o'zinglar aytasizlar eshitamiz shu narsani qara maodiydi kecha tirichligini zo'r o'tkazib yuruvdi Alloh ozgina bir davlat beruvdi qo'liga endi i qilayotgan isrofini qara xulosa qilib aytadigan bo'lsak isrof bilan kim ovora bo'lar ekan Allohni esdan chiqargan odam isrofga ketadi isrofgarlik qilyaptimi ollohni esdan chiqaribi ninachi va chumoli hissasini hammamiz bilamiz <laughs> yoz bo'lganida meva cheva issiq hamma yog'i yetarli bo'lganda qishni esdan chiqarib qo'ydib o'ynab yuraverdi qish kelguvdi qiylanib qoldi chumoliga bordi qiylanib qoldim esimdan chiqib qolibdi yordam ber yordam berib qo'ydi yoz keldi yana chimali ishlab qish tayyorgarlik ko'ryapti buningdacha o'ynab kulib yuribdi ikkinchi marta yana qish kelganda yordam so'rab kelandi bor yo'qol dedi birodarlar bu hayotimizni yozini qishi bor bu yoshligimizni ertaga qariligi bor bu isrofni ertaga hisob kitobi bor allohni huzuriga borganda esimizdan chiqmasin <tümme> so'ngra ana shu <Sessizlik> kunda albatta hayotda dunyoda sizlarga ot etilgan barcha ne'matlar to'g'risida mas'ul bo'lasizlar mana isrof haqida gapirdik biz kutmaymiz ertaga yana shat yo'q bo'lib ketadi bu isrof biz yelkamizdagi vojib bo'lgan omonatni yetkazib qo'ydik isrofligini bildi isrofligini eshitdi uyiga borguncha bo'ldi isrof qilmayman dedi lekin yana qilaverdi borib nima boladi payg'ambarimiz sallallohu <laughs> alayhi vasallamdan vaid bo'lgan hadis bor diqqat qilaylik diqqat qilaylik qoli nabiy sollallohu alayhi vasallam imom buxoriy va muslim keltiradi kitoblarda muttafaqun muttafan bo'lgan hadis ummati muafa meni ummatimni hammasini olloh alf qiladi meni ummatim olloh hammasini gunohini kechiradi illal mujohirin faqatgina mujohirlarni kechirmaydi ya'ni gunohni gunohligini bilib turib uyalmasdan bahreyib turib qil uyalmaydi qo'rqmasdan qilaveradi gunohligini bilib turib ham demak gunohni qo'rqmasdan oshkora qilayotgan bandalardan ummatdan boshqa hamma ummatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam kechirishligini va'dasini bergan isrof uch xul bo'ladi molni isrof qilish sog'likni isrof qilish hamda umrni isrof qilish molni sog'likni hamda umrni isrof qilishlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan imomi termiziy keltirilgan hadis moz <gülme> jabal roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam aytadilar "La tazulu qadama yawmal qiyamati hatta arba". qiyomat kunida banda 4 narsa haqida so'ralmagunicha o'rnidan jilmiydi qadamlari birinchi so'raladigan 4 ta narsa shu bo'ladi An umrihi afna. umrini nimaga sarf qildi umrimiz nima bilan o'tyapti birodarlar bir dunyodan chiqib ketayotgan odamni faras qilingda bugun erta ketadi doktor aytdi o'zi ham sezib turibdi dunyodan chiqib ketyapti shu sarflagan ellik yil oltmish yil yetmish yil umrini qaysi qismiga xursand bo'lib quvonadi va qaysi qismiga hijolat bo'lib hayo qiladi umrimizni nimaga sarflayapmiz qaranglar isrobga sarflamayapmizmi umrimizni umrimiz musobir yurtlarda qiyinchilik pul topishlik bilan o'tyapti maqsad nima o'sha isrof uchun pul sarflashlik emasmi ishonaveringlar bizni e, aka ukalarimizni topayotgan puliga bu o'z yurtlardan ko'tarib kelayotgan mablag'larigachi beshta oltita to'y o'tkazsa bo'ladi lekin taassuf siz bilan bizni qo'limizda bo'lmay qoldi bu narsa gapini o'tkaz olmayapti uyda erkaklar xafa bo'lmanglar o'zinglarga rahminglar kelsin o'zimizga rahmimiz kelsin bizni qachongacha bu islobga pul sarflaymiz yoshligini nima bilan o'tkazdi yoshlar nima bilan o'tkazyapmiz umrimizni qaranglar agar mn kesalargachi yoshligini qaytarib bersa nim qilarding desa endi bular bilan nima qilishini endi bular bilan nima qilishini chunki o'tib ketar ekan kalla ham olmay qo'yar ekan tili ham aylanmay qo'yar ekan oyoq qo'li ham egilmay qo'yar ekan yoshligim qaysida o'zim bilardim deydi yoshlar umrni isrof qilib yubormanglar kompyuter tagida televizor tagida moli haqida so'raladi qayerdan oldi qayerga sarf qildi so'ngra ilmi haqida so'raladi nima amal qilding o'qiyotgan ukalar akalar bir ilmdan xabari bor birodarlar mana shu o'qigan narsamizga qiyomatda albatta javob beramiz alloh taolo aytadi zumar surasida ey muhammad mening o'z jonlariga jinoyat qilgan turli gunoh masiyat qilish bilan umrini o'tkazgan bandalarimga ayting ollohning rahmati marhamatidan noomid bo'lmanglar albatta olloh o'zi xohlagan barcha bandalarning gunohini kechirur albatta uning o'zingla mehribondir bunga ya'ni bir qavmni boshiga balo kelsa shu baloni kelishiga sabab olloh bir qavmga inom qilgan ne'matini to ular o'zlarini o'zgartirmagucha olloh o'zgartiruvchi emasligi bilguvchi ekanligdi qaytarib beray olloh bir bandaga ne'mat berdi o'zini o'zgartirib yubormasa olloh ne'matni o'zgartirmaydi olloh bir bandaga bir narsani berdi haddan oshdi o'zini o'zgartirdi alloh taolo ne'matini ham o'zgartirib qo'yadi biz qachon bir shaharni halok qilishni istasak uning boyonlarini o'zimiz yuborgan payg'ambarga itoat etishga buyuramiz alloh qaysi bir qavmni vayron qilmoqchi bo'lsa balo yubormoqchi bo'lsa payg'ambar yuborar ekan payg'ambar ularga Allohning hukmini yetkazar ekan ular itoatsizlik qilishgach quloq solishmasa u shahar aholisi ustiga so'z azob tushishi vojib muqarrar bo'lar. bas biz uni vayronaga aylantiramiz. isrofni nimaligini eshitdik tushundik dunyo oxiratda halokatga olib borganligini bildik qaysi ishimiz isrof qaysi narsa tabzir bildik eshitib turib itoat qilmaydigan bo'lsak alloh taolo bu qavmni ustiga men balo yuboraman deydi alloh taolo